Shamsiddin, yana videomi? Yana video erkin aka. Bugun men Acura shaffofda obzor qilaylik. Rostmani gapiramiz, borini. Erkin aka plyusini ayting. Hop. Ne'matologingiz boricha minusini ayting. Xalq bilsin. Xo'p, mana qaranglar, birinchi bo'lib bu tok urish masalasi, ya'ni bezopasnost bo'yicha bu yerda mana zazemleniyasi bor. Birinchi bo'lib, keyin issiq suv yoqganingizda bu sразу mana shu sensori sразу o'chadi. Keyin qo'lingizdan yugurganingizdan keyin shuni ochganingizdan keyin sразу yopganingizdan keyin yana yoqiladi. Bezopasnost bo'yicha. Hamda buni sensori boshqarish uchun xohlasanglar bu yoqdan sensordan boshqarsanglar bo'ladi. Mana mana shunaqa pultni prilogatsiya qilyapti. Mana shu pultini ham boshqarsanglar bo'ladi. Bu plyus do'st. Endi buni minusi ham bor. Bizning klientlarimiz hammasi ham yosh emas. Yosh katta klientlarimiz buni o'rganishi sal qiyin deb o'ylayman. Sensor bo'lgan hisobiga, zamonaviy bo'lgan hisobiga. Xo'p, Ne'matilla, gaping to'g'ri, gapingda jon bor. Ya'ni biz 21-asrda yashayapmiz, xudo xolasa. Menimcha hozirgi yosh kattalar, yosh kichkinalarga kerak bo'lsa o'rgatadi. Shuning uchun endi menimcha bunaqa prinsipialniy narsa emas. Xo'p, yana bitta minus tarafi. Bu hozir bizda gorizontalli, buni vertikalnisi yo'q bu bakda. Xudo xolasa hozir buni razrabotka qilyapmiz. Inshaalloh mana shu sensorda inshaalloh vertikalni ham chiqarishni boshlaymiz. Inshaalloh, ya'ni zakaz berganmiz Xitoyga, Xitoydan kelishi boshlaydi, xudo xolasa. Yana nima pluslari bor? Yana bitta eng samimiy global plusi, ko'plari mana shu misol uchun baki buzilsa, bilmaydi, bak buzilganmi, nima qilgan, kimga qanaqa qilib murojaat ertaga qilaman. Yana samimiy global mana bunaqa fishkasi bor bizda, mana shunaqa kichkina qizil lampochkasi bor. Agar bu yerda bak buzilgan bo'lsa, bu lampochka sразу yonishni boshlaydi. Shunda sразу o'sha servisga murojaat qilish kerak bo'ladi. Hop, oddiy xalq sifatida, ya'ni sotib olgan odam sifatida savol beraman. Buni boshqa brendlarga qaraganda nima afzalligi bor? Narx jihatdan qanaqa bu? Buni afzalliklarini hozir aytib o'tdilar. Bu narx bo'yicha gaplashsak, buni navorotlari, buni zamonaviyligi, qulayliklarini hisobga olgan holda narxlari juda ham zo'r. Ya'ni asosiy savol, buni menimcha hamma xaridor so'rasa kerak. Garantiyasi bo'yicha. Samimiy global garantiya, yaxshi savol berding, Shamsiddin. Bu yerda garantiyasi 3 yil yuradi. Butun O'zbekiston bo'ylab servisimiz mavjud. Bemalol raqam kerak bo'lsa, raqamlarni qo'yamiz. Bemalol shu servisga murojaat qilsa bo'ladi. Hop, agar sizlarga shu Akmur vadanakratimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga bu narsani qoldiringlar. Biz buni ishlab turgan jarayonda bitta videoga olib qo'yamiz.